Yine Şefirlay Ay adargın Hey Yasin! Yanındaki kız ne içiver? Onu su ketti! Etim ne al sizin aşka vay adar gün tamam tekka sabret yıllar Yasin, koltuğun açkanda. Maniye. Attım ike. Ayada bir bulak ba. Bulak beşik barayla. Maqıl. Laçın sokkan toşkannem sade vay dargın Jangılda yek vasiba vay adargın Hı? Yasin. Yasin. Vallahi naka. Bo'ldi, turma. Ukam Yasin. Qandaqroq ahvoli? Salomatliging yaxshidir. Atdiganda nashta qilmagan sadaqa. Kela, nashta qilib ol. Azra qetiq ağaç kelib edi, ichib baq. Man qara Yasin. Ro'shangulga nima deb xat yozmaysan? U sana necha poch xat yozgan? Bu qatim uning xatini Olaydan o'zim og'ish keldi. Bilan seni kögili birlikimiz deb maslahatlaşib qo'ygandik. Bugun atdiganlar shuji uni Suambirning qurilishiga evatdi. Sana salom aytdi.
Yasin Şoji, ayollarning bir qachon ichildi? Tushdan keyin siz uqtirishga o'ting. Men qanday uqtirish? Ha, bo'ldi, shunday qiling. Siz men deganda qiling, ha. Ma'qul. Yasin Şoji, qo'l qo'yib tashlabdi. Mana bu yerda. Yasin Şoji, Urumchida mehmon kelibdi. Bo'ldi. Hozir kirma. Ha. Nima edi? Urumchidan Tursun bo'lmasa yana. Tursun, Yasaka. Rassomni senkansan-ku. O'qishim bitdimi? O'qishim bitdi. Taqdimat kutayapman. Yasaka, obdan turyapsansan? Obdan turyapman. Kagingni aytash yopdi. Kel. O'ta. Bir qancha yildan buyon bizning bu yerdagi o'zgarishlarni aytdilar. Yangiliklarmi oz emas. Yo'lda jabba tatqansa? Ancha emas. Qani, qo'g'on ye. Rahmat. Sen berib oshxonaga deb qo'y. Ishki tomoq tayyorlasin. Ma'qul. Yasnaka. Ro'shangul acham yetkilib keldimi qanday? O'qish bitagandalar mishaga taqdim qilingan. Bu yerga kelishni o'z talab qilganda? Molla Xostan. Oy, Tursun. Yasin Şojining qanday memini keldikin deb tikaman. Sen kelsan-da. Kela. Men bir ko'rib olay. Shahardan kelgan oliy maktab o'quvchisi. Endi yo'l tepsan juma fikam yaraysan. Yaraysan juma. Ustam o'zlari qanday qaraq? Yaxshi. Yana ilgirgidek ximir jo'g'irdigan, o'tin yardigan, go'sht to'g'raydigan ishlar bilan. Asta, Tursunja ukam. Chiqib ketganing nimasi? Men seni izlab bir o'p ketdim, lekin hech nardan topolmadim. Oxiri faraz qilib, qachon Yasin Shojining qishida deb mushaykilishim. Yasin Shoji bizning yo'lg'imizdan chiqqan bir kut deb gapini yomon to'liq qildi. Molla Xostam, nag'arla. Belli tamoq yeyli. Xo'sh ukam. Oshxonada biroz ishlar bor edi. Vaqting yetsa, menikiga borasan. Keyin paranglashamiz, ha? Xo'sh. Tursunja ukam. Urumchidan kelgicha hamay oshmay kelgansan, ha? Anglasam Urumchida anar yo'qmish. Sen menga degan chaqda men sana bir eshik anar joylab beray, ha? Bu yil bizning bog'ning meyvelari pek o'xshidimi? Bo'ldi. Qani, oliy maktab o'quvchisi tomoqni yeb ol, bo'lmasa so'p qoldi. Ras, tamoq beqinglar. Men sizlar bilan tamoqni bilib bo'lmaydigan bo'ldim. Sal turib, men sizlarni boqqa boshlab baray. Ha? Uy, shapaq, chiqib Tursun. Qani, Anjirdan yana bir niyat etgan. Bo'ldi. Rahmat yetmadi. Endi hech narsa etmaydi. Men bugun podshodim izzab ketdim. Kishilar bizni yerlik haqqan deyishidi. Yerlik degan so'z toz joyini topgan. Biz o'shiqchi to'p kechib yadimamiz. Kesaköyde o'tiramiz. Yerlik shividi so'zlaymiz. Hatto yerlik siyosatni qo'llaymiz. Rahman, elimi boqib qaramdi. Biroq sana aytib qo'yay, men uni tamamen boshqa durdim. Bog' masalasi haqida bayotin yo'ldoshlar jiq gap qildi. Men bir qism yo'ldoshlarning fikri qo'shilaman. Rahmanni bog'dan yo'tkab, uning hisobini uzlukesil tekshirish lozim. Boqqa yangi boshni odam o'rinlashtirish kerak. Yasin Shojining fikrining davlati yo'q emas. Rahmandagi odamlardan to'limi ehtiyot qilish kerak. Bu jihatda men Yasin Shojining fikriga tamamen qo'shilaman. Biroq hozir islohot mazgili. Har bir odamning o'ziga tushliq, biri ortiqchiligini joriy qildirish tashabbus qilinayotdi. Buni ko'pchilikning obdonroq o'ylanib beqishni umid qilaman. Mening fikrim tugadi. Bizning bu yerda bog' boshqara oladiganlar ko'p. Nima uchun Rahmonning ortiqchiligini joriy qildirish kerak ekan? Uning bog'dan foydalanib, pora berib, pora elib, ommaga ziyon silishiga zodi qachongacha yo'l qo'ymas. Pora elishni Rahmoniylik saqalning yo'l kesish bilan qilgan. Hamma ishni bir odamga atib qo'yg'ili bo'lmaydi-ku deyman. Unda qilsak, adil bo'lmay qolarmikin? Anglasak bundan keyin islohot elib beriladi ekan. Yuzladimi ko'tarib berish yo'li qo'yildi ekan. Mushunda ko'tarib berilsa, par berish, par elish masalasi tugaydi.
Bizning ideyimiz vaziyatga yetishmaganligizlar, andan bu ishni qilib bo'libdi. Her qancha ıslaq qilgandimi, Rahmandek odamni ishlatkili bo'lmaydi. Sodiq Shujining mansabdan tushib ketishi uning bilan zich munosabatlik. Rahmon aqlli odam. Shujining savoqlarini qabul qilmay qolmaydi. Hammamiz ko'ryapmiz. Mo'shi bir necha kundan buyon tayyor turib kashfetdi. Kun bo'yi bag'ishladi. O'lganning ustiga tepgandek ish qilsa, meningcha bo'lmas. Bo'ptamsa, bu masalani kelaqatdim. Yana bir muzokara qilishaylik, yig'in tugadi. Qara. Hozirgi ahvolimiz mana shundoq. Voy, yaxshi Shuji, yaxshimisiz? Tursun, sen bilmaysan. Partkom yig'inida har xil fikrlar tushdik. Ko'pchilikning fikriga hurmat qilmasang, texi bo'lmasa. Onun ustiga Nahiydan qayta telefon kelib, Rahmonning masalasini sovuqqonlik bilan bir taraf qilishimni taplab turdi. Andinchi? Andin bir necha qatim partkom yig'ini ochdik. Lekin hayotlarning fikr bir yerdan chiqmadi. Onun ustiga shu chaqda amnichidiki söz çeçeklerini demeysen de. Söz çeçekler? O, Yasin Shuji. Bu yakka kapla. Göşelamla. Bağı erkek koyunu göşe. İlvasla. Hemen ilvasla. Nasıl mapılını? Yasin Shuji, bu nima qilganlar? Yallar samislab bo'lmaydi. Ilvasla deyman. Ilvasla. Yasin Shuji, sizda prinsipda bek tushuntirdi ekanlar. Yasin Shuji, sal tutdilar. Nima gap? Men yaqindan beri ba'zi so'z cho'chaklarni olib qoldim. Qanday so'z cho'chakni? Asosligi Rahmonga ko'rilgan choralar to'g'risida. Nima chora? Biz texi Rahmonga chora ko'rmadik. O albatta rahbarlikning ishi. Rostini aytganda Bakı qarash kishiga yomon bo'lib qoladigan ish. Bir ishga ega bo'lgan odam yaxshi odamlarning ko'ngliga tegib qo'yishdan saqlanish tez. Bu bog' emasmi? Uningda pul tepishni emas, go'shining paravanligini ko'zda tutgan gap. Har yili go'shiga ozroq bir nima topshira olsa bo'ldi. Shunday emasmi, Yasin Shuji? Ondan hali qisa qolma taxtdan tushib ketdi-ku. Bu qanday gap? Uning topshirig'ini bog' ketgan ximiyaviy o'g'it, dehqonchilik to'g'rilarga yetmaydi. Onun ustiga har yili shuncha ko'p aql emgak kuchlarini o'rinlashtirib beramiz. Lekin qo'g'in tavuz yelimizchi. Ularning hammasi qanday chiqirib uchib ketdimi? O degan boshqarish tuzumidagi masala. Rahmonning bog' boshqarishda bir yurish tajribasi bor. Qaraslar, bog'da qaysi meva yo'q. Muz olma, kishmish uzum, seriq shaptul, o'rik, anor, bodom, jinasta. Ammechida bu xil so'z cho'chaklar ko'pmi? Albatta ko'p. Ba'zilar qo'g'in tavuz, yelimishning yaxshilarini boshliqlar yuqoridagi rahbarlarga so'qib bo'ldi deyishyapti. Bu sizni deganlik emas. Albatta ilgirki rahbarlarga qartilgan gap. Lekin bu hisobotni Rahmonga otib qo'ysak bo'lmaydi. Rahmonning o'zi kuchliq deydi bor. Agar Rahmonni bog'dan yo'tkazsanglar, ammo nima deydi? Sizlar buni o'ylab boqlimi? Yasin Shuji. Qara, mana bu anjan o'rigi. Bu yer o'rik obdan o'xshabdi. Biz har yili qaqseplar xeli kirim qilyapmiz. Sen qaytib kelgandan keyin bu ishlarni o'tkazib olsanda. Albatta shunday bo'ladi. Jura. Oyoqlarni aylanib keldi. Yaxshimisilar? Yaxshi Shuji. Qara, bu bizning yangidan qurilgan yog'ochchilik korxonasi. Jabo chekdim. Nayt yaxshi ekan. Jira, oyoqga qarab boqaylik. Bular yangi nuqulga jozlar. Bu aynak joz qanaqroq ekan? Ko'rinish chiroyli ekan.
Jira. Keyin yana bir qatim parkom yig'ini ochdik. Shu yig'inda Rahmanning chattig'i jiq, masalasimi oz emas. Biz albatta boshqa bir odamni o'rinlashtirsakmi bo'laveradi. Biroq bizning rahbarlik benzimiz islohotdan keyin saylangan yangi benze. Ba'zilar bizni ko'ngli ko'ksi keng emaskan, xuddi burunqi sho'jiga o'xshash zarba berib o'ch oladigan damdi qandaq. Biz bunga diqqat qilishimiz, yangi benzining inoyatiga ta'sir etishdan saqlanishimiz lozim. Islohotdan keyin saylangan yangi benzi bo'g'ashqa Rahmon yetkish kerak. Men o'tgan qatim viloyatga borganimda viloyat partkomning bir ma'mur sho'jisi bilan uchrashib qoldim. U yana bizning bog'ni aloyidan so'rab qoldi. Komissiyaning kichikkina bir beg'i viloyatlik partkom ma'mur sho'jisining diqqatini qo'zg'agan ekan. Biz buni o'ylamasak bo'lamdi. Men ko'pchilikning fikri qo'shilaman. Mening taklifim Rahmon yana 1 yil ishlab baqsin, keyin kifayatga qarayli. Lekin bog'ning hisobini tekshirib kam chiqqan narsalarni aynan to'ltib olayli. Ben bunu kızımla asap ağam. Ondan kımızla. Koşup gideyim. Ondan kımızla. Ben kaydır pes. Ondan kımızla. Koşup gideyim. Ondan kımızla deyim. Merto. Biyatsının işimi yok. Bana çıkar. Oy, yatsın sözü. Kına karar basılar. Yeni kanışıkken ne diye. Eğer yetmese ben yeni bir amal kapakay. Bu cılmazdı. Men texi cho'ng beliqdan birsi ilindimikin debdiman. Yana yemsamsam bo'lmadi. Cho'ng beliqda rashapini satsa qamoq tushmaydi. Malaka, o'ta yervatamla. Tursun Javka. Kela. Kagaslar, men biroz yeray. Yo'q. Kiraylik. Qamista akaslar. Men birdan yeray. İşlemegile xeyli uzun bo'pti. Hey. Hey. Vallaka. Sizga Urumchining bir cho'g'in ag'ash kelgan. Yaramdikin. O'zingning kegini cho'ng ish emasmi? Shuncha pul qashlab nima qilading? Rahmat Afkor. Qani, tavsiya. Ala. Vallaka. Oshxona ishi aldirashmi? Qadir avval. Ilgirgidan ko'p yaxshi uka. Anglasam, bog'ni Rahmon ko'tara beribdi. Har yili yuqoriga qancha pul topshirdi? 1000 yen topshirdi-ku deyman. Nima? Shuncha so'ng boqqa ora 1000 yen topshiramda? Ya sen shuji bo'lgandan buyon ishlab chiqarish yomon emas ketyotdi. Ilgirga qaraganda xalqning qo'sig'imi to'ydigan bo'ldi. Qo'limi oz to'la pul ko'di. Gazetlarda aytilgan
10 yerlik aileler tehe çıkmagan bolsa-mı, bırak. Eşek arı sütü algan, öy-joy salgan dehqonlarmı az emas. Bu hammadan siyosetning yaxshiligidan bo'ldi. Biroq Yasin Shujining chiqargan kuchidan Molla aka, bularning hammasini ko'rdim. Lekin men shuni g'ayran, Yasin akam bog'ni nimchiq Rahmon ko'tarabadi. Rahmondan boshqa muvofiq odam chiqmadimi? Başta Yasinning unda qilg'isi yo'qdi. Bu menga kichkina bir bog'vanga chora ko'rishning Gongsheni mundaq zilzilaga keltirishini o'ylab boqmabdi ekanman deydi. U chaqlarda Rahmon qo'yrig'ini ichiga tiqib oldi. Rahmon degan tulkidimi qo'nasi. Bugungi say toza o'xshabdi. Yaqindan buyon oshxonaning ta'mig'i yaxshi bo'lib qoldi. Ha, tamoq yeyishadimlar. Vallohi ustam, eli uzgan sayti bu. Vallohi ustam, yetamdiki? Voy, qolsa tamoqni beqishinglar, tortinmay beqishinglar. Men berib azroq anga qilay. Qanaqa? Bo'ladi, planingni aç. Tekshirilgan ahvoldan qaraganda Yasin çocuğu. Ben iziptimem. Bugün başka materyalim. Ben Sadık çocuğunun kendi kırık çık eski işlerini kıptımem. Ben doğru kıldım. Bo'ldi. Bularni biz bilamiz. Qaytsangiz bo'ldi. Ben doğru kıldım. Yaxshimisizlar? Rahmat sizlarga. Shuncha sizlarni avval qildim. Rahmatni kelajakda bilan aytasizlar. Razı olsangiz ko'rsang qadam qo'shib rahmat deyishdi. Oho, ikkinchi aydim shapto yalayotganmiz-da. Buni kim aytibdi? Rahmon aytibdi ekan. Sadık Sakal bacaqda Rahmonning cho'ng qizini Gongshi doktorxonasiga o'rlashtirgandi. Endilikda eskilikda dang chiqargan ikkinchi o'g'li yezilq hukumatning mashinasini haydayotdi. Ko'tirabadik deyishdi. Balkim xabaring yo'qdir. Yaqinda Rahmon bozorda deydi, cho'ng qora joy sotdimish. 6 yig'iz uy oldi. Oq o'ylar, qo'y eg'ili, bog', o't yash teradigan yeri bor ekan. Xilini cho'ng yerni egallabdi. Uningga eng yaxshi yog'och, pishiq, oq ishiltibdi. Semotni boshqalar mashina bilan ekib beribdi. Uning hayvasini bir dema, xudini yo'qotgan gap. Haqiqatan So'poboyning ujmiligidanmi chiroyliqmish. Bu ishlarni Yasin akamga aytdingmi? Yasin sho'ji hozir pek oldirash. Tursunka. Kela bolam, o'ltir. Bo'ldi.
Yasin Şuji sizni kasindaydi. Baqol. Men hozir baray. Men mangay. Toz jet ketgan. Bo'ldi, rahmat. Vallahi ka, ikkimiz bilib baraylik. Men bormasam bo'la. Nima ish qil? Bo'ldilar. Tursun. Nalab yurding? Qarsambak aldirashgansiz. Chiqib oyilib keldim. Kela, o'tir. Ro'shangul, qarapaqqa kim kelibdi? Yaxshimisiz? Ro'shangulcha qanday ahvolingiz? Ko'rishingiz lozim bo'ldi deyman. Shundoq. Ro'shangul bugun kech bizga Petermont etib beraman deb tayyorlik qilib qo'ydi. Bek yaxshi o'tdi. Qani, o'tir. Qani, sanizdan ag'ash o'tiring. Yasin Şuji. Nima ish? Naylik solidarlikka isohim ketgan. Har qachon elikqa to'xtam to'g'riliq bo'lish kerak. O'zingiz bir basınız. Bo'lmasa aplashmaydigandek turdi. Bugun uyimda mehmon bor. Bu ishni siz bir tarafga o'ting. Unda qilsak qanday bo'ladi? O'zingiz bir narsa demisangiz bo'lmaydi. Men berayvergin. Siz menga aytasiz. Bo'ldi. Asta bu ishni. Sen birdan o'tirib tur. Men hozirlanib kelma. Bo'ldi. Qarmamsiz. Sig'irchilik ishini bir taraf qilanmay. Yasin Şuji deyishidi. Hajatimiz yerikdi kishi. Qani choy iching. Rahmat. Ro'shangul aka, bu o'ylan Raus kelyapsizlar. Xelijiq chiqim qilgansizlar. Shundoq. Biroq asosligi Rahmonning ko'rsatgan xizmati cho'ng bo'ldi. Qarang bu teriklarni. Rahmon bermagan bo'lsa, Yasin nadimni topsin. Yasin uy silish masalasida toza besh qaytib turganda. Yasin Şuji. Qanday ahvollar? Obdan to'limi? Sizlar uy silishni qanday qilyapsizlar? Xotirjam bo'lsizlar. Sizlar o'ylaringiz biz o'zi qilamiz. Sizlar cho'qim rozi qilamiz. Rahmat. Avar bo'lmanglar. Og'inlardan bir qanchani topsamlar, ish bitadi. Yasin Şuji. Nima deganlar bu? Bunday o'ylansizlar bizga hech gap emas. Boshqalar qanday so'ralaydi? Xizmatlar aldirash tursa, bunday ishlarga o'zlarini avar qilmaslar. Bo'ldi, bu ishni biz ustimizga oldik. Shunaqa bo'lsin. Yasin Şuji. To'xta, sizga ozroq gap bordi. Nima gap? Yasin Şuji. Eliqqa bir qancha bodir el bo'ldi. Yasin Şuji. Eliqqa bir qancha bodir el bo'ldi. Nereden topdinglar? Rahmon berdi. U o'zim uy solaman deb tayyorlab qo'yibdi ekan. Hozir solmaydigan bo'pti. U bodirning turib qolganiga bir necha yil bo'pti. Rahmonning bodirsini hargiz olmayman. Shunchalar astaril bo'lib ketgan bormi? Biz unga pul bergandan bo'lmadimi? Ya beka qilmasak. Bo'ldi. Bu ishni men qo'yib tasla. Shundoq bo'lsin. Shundoq qilib, bu uy o'ng'ayli bitib qoldi. Ro'shangul aka, anglasam, Yasin akam Rahmonga ximiyaviy o'g'it tasdiqlab berganligi uchun noillik partikum tanqidlab edik. Rasman? Bu bo'lgan ish. U o'tgan yil atiyasdi. Bizning bu yerda ishlab chiqarish mas'uliyat tizimi endi yo'l qo'yilg'ashqa. Ximiyaviy o'g'it to'limi jiddiy bo'lib ketgan. Har kuni bir necha odam ximiyaviy o'g'it deb uyimizga kelib oladi. Bir kuni oqshimi nemish qildi Yasin. Bakli chechilib ketdi. Bu nima qilganing? Sen bu ishni qandoqmi qilgansan? Kishilar har kuni mush to'g'risida o'g'il qilishadi. Men ular qandoq javob beraman? Ximiyaviy o'g'itni ayniga sotdi degan so'z nima degan satgap? Men endi shunchilikni qanday qilaman? Şuji. Bu ish shundoq bo'lib qoldi. Endi men qanday qilaman? Undaq bo'lsa, ximiyaviy o'g'itning puli-chi? Nima? Ximiyaviy o'g'itni sotgan pulchi. Ana avcha.
Hammasi o'ylarda tiklak tunmamda. Ha? Nima? Dastlabda sen uni hammasini menga so'q qildim demaganmisan? Ay sho'ji, hozir haq nadi bekatdan birini berdi ish bor. Paxtakmi bekaq o'stirib pamaydi. Nima deganda? Keyin bu ish to'g'riliq ko'pchilikdan fikr chiqqan. Lekin Yasinning yuzini qilib, hech kim ikkinchi bu ishni eg'izganmidi. Faqat Molla Kamil ishga eg'iz gap qo'ydi. Yasin qaynab ketdi. Bo'ldi. Sen nimani bilasan? Yasin, bu nima deganingiz? Gapni oz qil. Men Yasin 3 yoshlik kichik bola bo'lmasam, nimani qilish, nimani qilmaslikni o'zim bilaman. Hamma odam o'z ishining o'zidan chiqishni bilsin. Yasin, nima ko'ring? Mollaka, uning degan gaplarni hargiz kimlarga anlatla. Xafa bo'lmasla. Yo'q. Men xafa bo'lmayman. Yasin, siz bana nima deganingiz o? Odam bundaqmi o'zgarib ketgan bormi? Qaytib keldim. Oy, gap bilan bo'lib ketib, tamoq etishni unutib ketibdiman. Tursun, saqilib qo'ydim-a? Rostla aldirashgansan. Shuji bo'lgandan keyin ishga chiqish, ishdan tushish vaqti bo'lmaydi ekan. Hojatxonaga borsangmi, sirtda seni bir saqlab turgan. Ay, kulmay tur. Rostla shundoq. Hammaga o'zing ko'z quloq bo'lib turmasang bo'lmag'idek. Partkom yig'inda men ish taqsim qilib olib, mas'ul bo'lishni ta'kidlab kelyapman. Lekin bir emasligi yo'li qaman ular mangil ishtirib qo'ydi. Yasin shuji aql ko'rsatsin, Yasin shujining fikr bo'yicha bo'lsin deb turibsa. Menga nima amal? Birinchi boshliq bo'lgandan keyin karim bo'lmaydi ekan. Kadrlar to'g'risi 10 jin kepak oldigan kichikgina ishqimi, boshliq punktida mening tasdiqimni ko'rgandan keyin ondan talon kesidi. Bunda qishlar tazmin jinimga tegdi. Ko'rdingmi bayon qishni? Yasin aka, kunda ko'rgan o'ziga, oy ko'rinar ko'ziga degan gap emasmi? Bundaq chaqilishni qachondan boshlab o'rganib olding? Sana shuni aytib qo'yay, men Yasin o'nch qalba emas. Bo'ldi, bu gaplarni tagaramaydi. Hozir sana nima deydiganligimni bilamsan? Bilmayman. Bizning kichik bo'da ko'limiz esingdimi? U joy teqib bormi? Berib suv ichib kelaylik. Ajab yaxshi bo'ldi. Bizning birinchi qatim bu yerga kelganimiz esingdimi? Esimda. Rahmonning askarliklarini qandoq unutib ketgili bo'lsin. Mangara, mundaq bilmayman. Bu yerga yan qaytib, nima qilishyapsiz-da, ha? Kiyimingni kiyib chiqib ketasiz. Bizning kichik bo'da kulimiz burunqidakmiki? Yo'q, burunqa qaraganda texim go'zallashib ketdi. O'zgarishni aytdimmi? Ha? Dedi, talampa yasilibdi. Reshatga yasilibdi. Teqi astiq smotmi yasilibdi. Kim aytildi? Cho'nqurlashtirildi. Shunda to'g'ri, burunqidan texim xolira qopdi. Qandaq? Tamoshimiz ko'ngillik bo'lgandi. Ismi jismiga loyiq shahmonchisi bo'libdi. Hozir Alavattin bahramon bo'lishni rostli bilibsan. Kichkina ko'lchakni shuncha boshqa turib, rasmiy yasab chiqibsan. Buni Rahmon o'zi yasatgan. Men buni o'rinlashtirgan emas. Faqat uning bir necha emgak kuchini avatib berdim. Yani shu Rahmon. Ras, men burun
agar men o'qoqni qo'limga olsam qiladigan birinchi ishim Rahmonni bog'dan chiqarib o'tish deb edim. Amaliyotchi. U bir taraflimi, ahmoqona, intayin sodda xiyolkan. Sen shuji bo'lmagan kim bilmaysa, men bir odamni deb ko'pchilikni ranjitib qo'ysam bo'lmaydi. Har bir odamning bir tarafini ko'rishga bo'lmaydi. Chor amal qilib, uning ortiqchiligini joriy qildirish kerak. Bu-mu islohotning ehtiyoji emasmi? Rahmanning ortiqchiligini joriy qildirish? Odam hamon o'zgardi ekan. Rahman ilgirgidan ko'p yuvashlashib ketdi. Bog'ni ko'tira apmi, hech qanday foyda ko'rmadi. Mush bir necha yilda dehqonlar boy bo'ldi. Nurg'un dehqonlar yangi o's oldi. Lekin Rahmanchi yana yilq ko'ni uyda o'tiryapti. Yasin çocuğu. Yasin çocuğu. To'sinchi akam, kimni bo'ldinglarmi? Nima ish vatdi? Bugun tazi bilan oydan bo'ldi. To'sinchi akammi kepti. 2 ming bizlar bo'lmag'i oson emas. Shunga tal asiz bizdan o'tasaqmi deyman. Qanday deysiz? Tursun, sen chiqandaq. Mehmon degan soyibxona royiq baqdi. Sen nima desang shu? Bo'ldi. O'tasaq o'tiraylik. Jiro. Bo'ldi. Qani. E'lon. Qani e'lon. Tatmanglar. Ko'p e'lonlar. Qani e'lon. Sizlarni deb bugun men qo'zdan birini alohida so'yib edim. Qani o'z uyinglardek tatmay o'tiringlar. Ta'mi yaxshi ekan. Ola tursin. Qani, ola. Ay, tatma, ola. Qani, samsi keldi. Samsi e'lon. Samsa. Tatma. Ola tursin. Samsi. Qani, ola. Tatma. Qani. Samsun ta'mi qanday bo'pti? O'xshabdimi? Qani e'lon. Maktabda mening panjitarim bo'lgan bo'lsa, toz yaxshi bo'lgan bo'lardi. Sizning panjitarlarini aklashga adam o'rlashtirib qo'ydim. Mana o'zi kelibdi mana. Yasin Şuji. Assalomu alaykum. Qanday mijozlar? Assalomu alaykum. O'tiringlar. Amin. Allohu akbar. Yasin Şuji, bir payda chipamamsiz. Bunun lazım bulduğunu sen nereden bildin? Rahman kam ağaçtagin dedi. Ko'nglimdikini topsilar. Qani to'sinchi akam, choylar. E'lon tatma. Ana shu ko'pchilik tatma e'lonlar. Benim tayakımı, almenin tayakımı, benim tayakımı, çiçek bulsa koy kayıp yanım işte yakımı, çiçek bulsa koy kayıp yanım işte yakımı, taşı kara kunduz mu, gözüm çulpan yolsuz mu, taşım kara kunduz mu, gözüm çulpan yolsuz mu? Sen beni sevganda gece baray mı gündüz mü? Sen beni sevganda gece baray mı gündüz mü? Ürgüm bağda pişkan ürgüm. Ürgüm bağda pişkan ürgüm. Seni bir gün görmesem ciddim aylı yürgüm. Qani, tavsiz baqala. E'lonlar. Qani. Ta'mi qandoq tursin? Bizning to'nglatqilarimiz shaharnikidan qilishmaydigandir. Nima? To'nglatqi? Asli ish mundaq. Bog'ning ichiga bir quduq qo'yilgan. Shu quduqning ichiga tavsiz sap qo'ysak,
muzdek turdi ekan. Suymi ajoyib muzdek. Yolg'onliq Ko'nshada uzoqdan buyon bir ijtimoiy munosabat o'rtaqlanib keldik. Bu ommaga nurg'un ziyon soldi. Partiyamizning inovatini to'kdi. Men nahiylik partkom xizmat guruhining astoydil tekshirib, jiddiy chora ko'rishni qattiq talab qilaman. Bu ko'z bilan ko'ngil bo'lmaydigan, qo'lga urinmaydigan ijtimoiy munosabat to'g'ri. Tutay desang tutanmaysan, biroq xuddi yo'shun yaqindek har soat har minutda ta'sir ko'rsatib turadi. Bundaq to'rni qandoq odamlar to'qiydigan? Bir og'iz so'z bilan aytganda, to'g'ri ustida to'g'ri bor, odam ustida odam bor. Ular giralishib, bir-biriga singishib, cho'ng bir ijtimoiy to'r bo'lib shakllangan. Kishilar sal-pal ehtiyotsizlik qilsa, bu to'rga tushib qoladi. Nəhayət uzun zamanlar ilgiriki Qarxanlar davrida təndiş yox, atqan oqni degan yerga təklifləydigan bir mərgən ötgan ekan. O kishilarni ziyon zahmatdan xalos qilib, adolatni yoqlab, fuqarolarning hurmatiga sazovor bo'ldi. Bir kuni hasta yangan bir bovay uni izlab kelib, tog' o'rmonlarning ichkirisida intayin yovuz, yiligar bir maxluqning borligini, u hamisha fuqarolarga va chorvalarga ziyon soladiganligini aytdi. Bovay mərgəndən u yerga berib uni yo'qotib berishni o'tinibdi. Әтсе, mərgən bu taqqa kepti. Yani oxlab, önkürünü qarığa atdı. Ben təkəbbürlük bilən maqtinib, əgər aşı qəliti məxluq peşini çıxasıla, mən onu dərhal etib taşlayman debdi. Bir gün ötübdi. 2 gün ötübdi. Eliq qəliti məxluq heç qandaq şəbi çıxamabdı. Mərgənin közləri imir-cimir bob, qolları tilib, bara-bara sezgürlüğünü yoxutubdu. Axır bir gün eliq qəliti məxluq səkrəb çıxıbla, heç qandaq tayarlıq bolmağan mərgənini dəstəb çeyrib etibdi. Yasin, bu qatımqı partiyanı tərtib qısılış ügünüş körüsü qanç günken? 15 gün mü? Bir ay mı? Kim bildi? Yasin aka. Dursunuz kan. Kelin, oturun. Yasin aka, ügünüşkü baram sen? Asli, men seni unutib qo'yishim kerakdi. Lekin hozir sen meni unutib qo'yapsan. Amal yo'q. Naylik partkom mening birinchi qarorliq partiyani tartibga silish, o'g'inish ko'rsa qatnashimni aytibdi.
Her yılı baharda gül çiçekki yazda şiirin meyvegelik doludu. Meyvelerinin hoşbıraklığını dimakta berip kişilerinin özüge mehliya kılıdı. Lekin meyve pişip mey bağlaganda asallık kuru düşürdü. Selle ihtiyatsızlık kılınsa ziyandaş kuratlar meyvenin içine kirip meyveni yep tügütüdü. Tabiatte ziyandaş kuratını saqlamış ters. Lekin biz daim ziyandaşlarının aldını ep tursaqla, altın küz ahir bizge mensup boludu.